Nexia 2 avtomobili sotiladi. Mokra asfalt rang. 2015-yil ishlab chiqarilgan. Gibrid motor. Metan o'rnatilgan. 90-talik metan gaz baloni bor. Akkumulyator ham yangi ekan. 60 million so'm aytilyapti, 53 million berilmagan. Mashinaning ustiga bitta yuqqa kraska bo'lgan bir marta. Udar uchun emas. Xo'p, balonlari ham yangi. Siyagi butun, faqat shu kuyib qolgan payt bir marta kraska qilinadi-ku, o'shanaqa qilib qilingan. Ya'ni lekin yaxshi qilmagan. Chetchik bo'lmagan, birinib qolgan. Tonli bo'lgan, kraska bo'lgan. Yelik uçka verilme, yelik uç sağda büptü. Salon, prastoy. Lasetti, lasetti bar o'rnatilgan. Qolgan joylari radnoy, o'ziniki. Bu ham tayyorlangan ekan mana. Artib, surtib, chiroyli qilib. Probegi 537 000 km. Qoyil misiz? 2015-yil shunaqa. Telefon nomeri necha? 93lik. 897. 897. 34 34. 34 34.